bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah robbilil alamin vassalatu vassalam ala rasulili amin muhammadi vala ali vaashabihi aminmbad alloh va taolodan madad so'rab biz bugun allama ibn yangi bir kitoblaridan dars boshlaymiz ya'ni favoid kitobidan bu kitob hajmi kichik kitob ko'rib turganlaringizdek lekin bir qancha foydalarni o'z ichiga olgan ekan ki, u kishi bir ma'lum bir mavzuda qilmaganlar kitobni o'zroqqina varaqlab chiqqan odamga o'zi bu ma'lum bo'ladi har xil foydalar allohni ma'rifati haqida qur'ondan foydalanish haqida va boshqa bir qancha kerakli mavzular haqida foydalarni yig'qan tartibli emas hammasi har xil nimalardan bu yerda muhaqiq aytibdiki ehtimol imom rahimaulloh bir yon daftarlariga uchrab qolgan foydalarni bir xotiraga kelib qolgan foydalarni yozib yurgan bo'lsalar kerak keyinchalik o'sha narsa daftarlari kitob bo'lib favoid bo'lib qoldi bu, bu har bir narsa o'sha olim kishini bir uh, samarasidan ya'ni foydasidan bu narsa harakatlari keyin bu kishini badaiul favoid kitoblari bor bu ikkala kitob bir biridan farqli favoid kitobida asosan bunda oyatdan yoki ba'zi bir hadislardan imomni o'zini tushunchasi o'zini fikriga kelgan bir foydalar masalan bir foyda yodaga kelib qolsa bir oyatdan olgan tushunchada yoki hadisdan olingan nimada o'shani yozib qo'ygan o'sha foyda bo'lib qolgan buni tanbeh yoki foyda yoki qoida deb keltiradilar ekan qoida deydi o'shanda bitta foydani keltiradi yoki faida deydi foyda keltiradi tanbeh deydi u ham hammasi bitta nimani ma'noni ifoda qilayotgan narsalar yoki fasil deb ajratadi o'shandan keyin bitta foydani keltiradi ekanlar shuning uchun ham bu kitob o'zini fikrlaridan bo'lganligi uchun ko'p nisbat bermas ekan falonchini gapi pistonchini gapi deb aytmasdan bu oyatda mana shu foyda olinadi mana shunday foydalar bor degandey o'zini uh, fikrlari ko'p ammo badaiul badal kitobida u ya'ni oyat hadislar undagi ulamolarni gaplari masalalar unda chuqurroq nafas olingan yani bu bo'lsa kichik bir hajmda foydalar yani, hajmi kichik bo'lgani bilan lekin foydasi juda ham katta ilmlarga eng kerakli bo'lgan oldimizda hayotimizda uchrab turadigan masalalar bo'lib ham qur'ondan foydalanish allohni ma'rifati bu narsalar juda ham kerak va hech qachon inson behojat bo'lolmaydigan narsalar ho'p bugundan boshlab inshaalloh o'qishni boshlaymiz bismillahi rohmani rohiym musannif alama aytadilarki bismillahi rohmani rohim qoidatun jalila qoida jalilla ya'ni mana shunaqa nimada kelyapti hozir bu yerda qoida jalila ba'zi joylarda faida degan ba'zi joylarda tanbeh degan ekanlar katta bir qoida ya'ni muhim qoida deganday qoida jalila degani katta ulug' bir qoida agar sen qur'ondan foydalanmoqchi bo'lsang agar qur'ondan foydalanishni xohlasang qur'onni tilovat qilish paytida va eshitish paytida qalbingni jamla ya'ni qalbingni jamla degani hayolingni bitta nuqtaga jamla va yaxshilab quloq sol vahdur xuddiki u qur'onni gapirgan alloh subhanahu va taolo tarafidan unga xitob qilayotgan kishini hozir bo'lganidek hozir bu ya'ni go'yoki sen bu qur'onni gapiruvchisi ya'ni bu qur'onni so'zlovchisi kim olloh olloh robbul alamin unga qarab gapirayotgan odamday tut o'zingni go'yoki sen bu qur'onni kimdan eshityapsan olloh robbil alamindan eshityapsan chunki bu olloh taolo tarafidan senga rasulni tili orqali xitob bo'lyapti uni agar rasul tilovat qilib bergan bo'lsalar ham asli u ollohniki hali inshaolloh mo'minlar jannatga kirsa qur'onni ollohni o'zidan eshitadi qur'onni olloh o'zidan eshitish bu ne'matday ne'mat yo'q hech qachon eng katta ne'mat qur'onni alloh taoloni yani o'zidan eshitish nimada aytildimi atdava davo kitobida mo'minlar bunday holatni ko'rganda o'sha o'tirgan ne'matlari esdan işte chiqib ketadi <laughs> go'yoki qur'onni eshitmagan bundan oldin hech ham eshitmaganday bo'ladi ollohni o'zidan eshitish boshqacha bo'ladi inson qalbini o'shanday tutish kerakki go'yoki olloh sizga qarab gapiryapti mana bunday qilgin mana bunday qilmagin degan qur'on ollohni kalomi bu alloh taolo aytadiki mana bu narsada mana bu narsada eslatmalar bor qur'onda eslatma bor kimga bu eslatma eslatmaya'ni uni tirik qalbi bor bo'lgan odamga am qalbi o'lib qolgan bo'lsa unga foyda yo'q yoki bo'lmasa u qalbi hozir bo'lib turib xayolini joyiga qo'yib quloq solgan odam qalbini hozir qilib quloq solgan mana shu oyatni o'zi bir qancha foydalar chiqadi hozir u kishi aytadilar o'zi bu qoida birinchi o'qiydigan qoidamizda qof surasidan olingan foydalar deyiladi bu qof surasidan olingan ba'zi bir nimalarda o'sha aytgan bo'lsa kerak a nima qo'yib mundarija qo'yib aytgan nimalar bo'lishi mumkin nusxalarda ya'ni qof surasidan olinadigan foydalar sot surasidan olinadigan foydalar deb o'sha fasl fal ibn i o'zini ishi emas ekanda o'sha u ba'zi bir o'sha u qilgan ishlari o'sha tushuntirish uchun o'shani ajratib chiqargan lekin o'zi mavzudan tushunarli bu nimamiz qof surasidan olinadigan foydalar buni ya'ni zalika degani ya'ni shuni bilishimiz kerakki degan ma'nodada bu shuni bilishimiz kerakki ta'sir qilishni eng tamomiysi tamomiy bo'lishi ala muassirin muqtadin bu birinchidan ta'sir qiluvchi ya'ni natija chiqaruvchi muassirga to'xtalingani kabi birinchidan bir narsa ish hosil bo'lishi uchun eng birinchi natija chiqarayditgan muassir bo'lishi kerak masalan o'tin yormoqchi bo'lsangiz o'tin yormoqchi bo'lsangiz o'tinni yoradigan nima birinchi muassir bolta o'sha boltani kuch bilan urish mana bu narsa muassir muqtadiy narsa bu muqtadiy degani o'zidan keyin bir nima natija chiqaradigan bu birinchisi ikkinchisi mahallin mahallinobil u qabul qiladigan joy bo'lishi kerak siz bolta bilan urgan paytingizda haligi o'tinni ustiga bitta temir qo'yib qo'yilgan bo'lsada boltangiz temirga e, tushib nimaga tushmasa mahalga mahal qabul qilmasa uni u ham bo'lmaydi mahal qabul qilish kerak joy uni qabul qilish kerak ikkinchisi uchinchisi shu ta'sir hosil bo'lishi uchun shart bor ya'ni sharti nima desa o'sha ta'sir hosil bo'lishi uchun sharti agar e, bu yerda muqtadiy narsasi masalan bu bolta deyditgan bo'lsak qabul qiluvchi narsa o'tin deyditgan bo'lsak sharti shu boltani ko'tarib mana manauga urish kerakda boltani o'tinni oldiga qo'yib qo'ysangiz bo'lmaydi bo'lmaydii sharti uni ko'tarib urish kerak bo'lgan sharti shu va intifa undan man qiladigan mone bo'lmasligi kerak haligi aytganimizdek o'tinni ustida bitta temir bo'lib qolsa u ham bo'lmaydi demak o'tin yorilishi uchun boltani ko'tarib bolta bo'lishi kerak uruvchi bo'lishi kerak bu muassir va sharti topilishi kerak urush va mahal bo'lishi kerak qabul qiluvchi o'tin va mone bo'lmaslik kerak u nima man qiladigan bir temirmi bir narsa man qilib qo'ydi yoki boltani urganinizda simga ilinib qoldi masalan kelishingizda o'sha narsa ishda işte samarani bermaydi aya mana shunday bo'lganligi uchun oyat ham oyat mana shularni hammasini qisqagina lafz bilan va juda ham ochiq va maqsadga juda ham dalolat qiluvchi yo'l bilan oyat mana shu ma'nolarni o'z ichiga oldi hozir bitta bitta aytib chiqadi masalan qarang qur'onda eslatma bor degani bu narsa surani avvalidan to mana shu joygacha o'tgan narsaga ishora bo'lyapti bu muassir ya'ni masalan qof val qur'anil majid deb alloh taolo oyatlarni aytib aytib kelib turib inna innafizalika deb mana shu aytgan narsalarimizda panda nasihat bor demak aytilingan panda nasihat ta'sir qiluvchi narsa bu xuddiki bolta yoradi deganimizdek xuddi shunday bu narsa o'zidan keyin bir natija beradigan bir narsa bu nimani gapi borku maymunimni mehronni gaplari hasan basriyga borib nasihat qiling deb u kishi vas oyat o'qib berganda hushdan ketib qolganlar keyin ki, ki o'ziga kelib kelganda o'g'li aytgan bu hasanl basriy deganlari shumi deganda ha degan juda ko'p maqtanlardi bu kishini nubuvatni kalomini hidi keladi gapidan nasihat qiling desangiz faqatgina oyatlar o'qib berdiku deganda aytgan o'g'lim bu shunday kalimotlarni aytdiki agar qalbga kirsa bir qancha iz qoldiradigan degan haqiqatda qur'on ya'ni fizai shunaqa zikro dedi qur'onni ta'siryani panda nasihat dedi ruh dedi ruh tiriltiradi badanni ana shunday qur'on o'zini zotida ta'sir qiluvchi lekin ba'zan ta'sir qilmaydi nima uchun yo sharti topilmaganligi uchun yo mahali yo'q bo'lganligi uchun yomoniy bo'lganligi uchun lekin qur'on albatta o'zi ta'sir qiluvchi narsa xuddiki o'tkir pichoq masalan o'tkir pichoqni ursangiz kesish kerakda masalan ibrohim alayhissalom pichoqni farzandlarini nimasiga ismoil alayhissalom bo'yniga tortganda ya'ni bu yerda muassir bor lekin kesmayapti monea bor bu yerda monya nima monea nima olloh kesma deganligi olloh kesma degandi u kesmadi o'shanday pichoq o'tkir bo'lgani bilan agar joy qabul qilmasa toshga ish qilaversangiz kesmaydi monea bo'layotgan bo'lsa kesmaydi yoki pichoqni ishqilayman desangiz suv so'yishga narsa bo'lmasa ham ish hosil bo'lmaydi mahal bo'lmasa yoki sharti topilmasa sharti nima pichoq turibdi lekin uni ish harakatlantirayotgan odam yo'q unda ham ish harakat sodir bo'lmaydi hop demak surani boshidan mana shu joygacha ishora qildi birinchisi bu ikkinchisi qalbi bor odam degani mana bu qabul qiluvchi mahal joy ammo qalbi o'lik bo'lgan odamga una oyat o'qib berasiz payg'ambar kelib o'qib bermaydi bunga hatto ollohni o'zidan eshitsa ham iymon keltirmaydi ular ya'ni ollohni o'zidan chunki qalbi yo'q odamni qalbi yo'q degani qalbi o'lik qalb bundan maqsad olloh taolodan tushunadigan olloh taolo tarafdan kelgan xitobni tushunadigan tirik qalb demoqchi alloh taolo aytgani kabi in huwa illa zikru va mubin bu bir zikr va ochiq qur'ondir kimga hayya tirik odamni ogohlantirish uchun ya'ni qalbi tirik bo'lgan qabul qilayotgan odamlarni ogohlantirish uchun ammo qalbi o'lib qolgan odamga qur'onni foydasi yo'q balki quron ularga ko'rlik bo'ladi ya'ni ularga qur'on ko'rlik bo'ladi oyatda olloh taolo aytdiku nima dedi qur'on ko'rlik bo'ladi degan oyat alayhim ama uva ya'ni zamir <laughs> qur'onga boradi <laughs> qur'on ularga ko'rlik <laughs> bo'ladi aslida qur'on ko'rlik <laughs> emasku qur'on hidoyat qur'on nur <laughs> lekin anau odamlarga ko'rlik <laughs> bo'lyapti chunki mahal yo'q qabul qilmaydi uni degani ya'ni qulog'ini shu gap tomonga qaratgan va eshitish organini unga aytilayotgan narsaga burgan quloq solgan odam mana bu narsa kalomdan ta'sirlanishni sharti shu sharti ya'ni quloq solish kerak va shahid bu odam shahid bo'lib degani a shahidul qalb hadirun g'ayru g'oib qalbi joyida turibdi g'oyib bo'lib qolmagan ya'ni hayol joyida bo'lgan holatda bo'ladi ibn qutayba aytadilarki ollohni kitobiniga quloq solgan qanaqa holatda shahidul qalbi fahm bu odam qalbi va fahmi hozir bo'lib turgan holatda shahid degani g'ofil emas qalbi fahmi boshqa joyga ketib qolgan emasda xayoli joyida bo'lib turib quloq solgan g'ofil va chalg'igan holatda emas bu ta'sirni hosil bo'lishidan man qiluvchi narsaga ishora bo'lyapti bu qalbni g'ofil bo'lishi va unga aytilayotgan narsalarni tushunishdan va unga aytilayotgan narsalarga qarashdan va fikr qilishdan qalbni g'oyibga ketib qolishi ya'ni g'aflatga ketib qolishi mana bu narsalar shart ya'ni quloq solish shart muassir agarda ta'sir qiluvchi narsa hosil bo'lsa u qur'on ya'ni unga o'qib berilsa va qabul qiluvchi mahal bo'lsa u nima tirik qalb va sharti topilsa u sharti nima quloq solish va moni yo'q bo'lsa mani bo'lsamoni yo'q bo'lsa man qiluvchi narsa bo'lmasa bu yerda bu qalbni mashg'ul bo'lib qolishi va qalbni xitobni ma'nosinidan g'aflatga ketishi va xitobni ma'nosidan boshqa narsaga burilib ketishi bo'lgan narsalar mone bo'lmaydigan bo'lsa hamma narsa mukammal topilsa asar hosil bo'ladi ta'sir hosil bo'ladi u ta'sir nima foydalanish va panda nasihat olish xuddiki kasal odam dorini ichishi ham xuddi shunday bo'ladi ya'ni u shifo topish uchun agar dorini ichayotgan bo'lsa birinchi o'rinda dori muassir bo'lishi kerak ichadigan dorisi u muassir aynan o'sha kasalga shifo bo'ladigan shifoligi tasdig'ini topgan narsa bo'lishi kerak zararli bir narsani yoki ki bir kesakni tuproqni olib turib o'sha shifo bo'lsin deb ye u bo'lmaydi u muassir emas u birinchidan muassir bo'lishi kerak ikkinchidan mahal qabul qilish kerak joy uni qabul qilish kerak uchinchi sharti topilishi kerak to'rtinchisi mone bo'lmasligi kerak agar mone bo'lsa ham o'sha narsa ta'sirini olmaydi bu aynan o'sha doktorlar bu narsani birinchi o'sha kasalni ko'rgan paytda uni kasalini aniqlagan paytda unga berilayotgan dorini sifatini yozib berish paytida bu narsalarga judayam rioya qiladi shuning uchun uni давленияsini o'lchaydi uni boshqa kasalliklarini so'raydi mone bo'lishi mumkinda boshqa kasalliklari jonibiy bir narsa chiqarib yuborishi mumkin yoshini so'raydi uni vaznini so'raydi hamma tomonlarini ko'radi hamma tomonlarini ko'rib ana o'shanga keyin nima uchun o'sha tomonlarni ko'radi bu yerda mone yo'qmikan davoni kelishiga deb bu narsa hamma narsada bor bo'lgan narsa narsaagar aytilsaagar ta'sir qilish mana shu hozir aytilgan narsalarni majmuasi bilan tamomiy bo'layotgan bo'lsa av adotini bu yerga kirishda nima hojat bor av al qas sama degan o'zi av alqoa emas va al qas sama deyish kerakda bu hozir al qas va vahua shahid bular hammasi shartlar bular hammasi bo'lishi kerak bo'lgan narsa bo'layotgan bo'lsa av al qas sama deyishni nima keragi bor va bilan aytish kerak ya'ni va al qas va vahua shahid deyish kerak bu yerda hozir o'rin jam vavini o'rni bo'lyapti av o'rni emaski u ikkita narsadan bittasi uchun keladi av masalan tazavvaj fotimata av zaynab tazavvaj fotima ta av zaynab desa yo fotimaga uylan yo zaynabga uylan desa ikkovsiga ham uylanib olsangiz ha desa shunday dedingizku mani desa aytuvchi nima deb aytuvdi otasi o'g'liga tazavvaj fotima ta av zaynab degan av degani yoki degani yoki bo'lmasa aytyaptiki senga yoa yo motosikl olib berayng desa o'sha yo degan joyini olib tashlang va motosikl olib bering vov jamlash uchun keladi ya'ni av bo'lsa ikkita narsadan bittasi yo buni yo buni degani hozir bu yerda nimaga ov bilan kelyapti bu yerda yoki quloq solgan deb o'zi asli quloq solish bular hammasi illaman shahid deganda nima oyatda au qlbun va alqassam deyish kerak nima uchun av al deb av bilan keltiryapti bu yerda tushundinglarmi e'tirozni savolni deb savol berilsa aytiladiki bu juda yaxshi savol buni javobida shunday deyiladiki kalom hozir av bilan bo'lgan kalom da'vat qilinayotgan muxotabni holat e'tibori bilan kelgan ya'ni qisqa qilib aytib qo'ysak go'yoki hozir kalom shu odamlar haqida aytyaptiki limankanalahuqun bo'lsa bu odam o'zi foydalanib bo'ladi o'zi bu odam o'zi qalbi bor odam o'zi foydalanib bo'ladi yoki bo'lmasa al samani qilish kerak bo'ladi agar qalbi yaxshi joyda bo'lmayotgan bo'lsa sama shahid qaso'shanday muxotab e'tibori bilan tushundinglarmi javobni endi muhotab e'tibori bilan odamlar har xil bo'ladi o'sha har xilligi uchun av bilan kelyapti chunki odamlardan qalbi tirik qalbi juda eslab qoluvchi bo'lganlari bor fitrati tamom joyida fitrati hech o'zgarib ketmaganlar odamlar bor agarda qalbi bilan bu odam fikrlab ko'rsa fikrini bir aylantirib fikrini aylantirib ko'rsa qalbi va aqli qur'onni o'zi sahiy ekanligiga to'g'riligiga dalat qilib qo'yadi va u haq ekanligiga dalolat qiladi va qalbi qur'on xabar bergan narsaga o'zi guvoh bo'ladi mana bu narsa qur'onni uni qalbiga kelishi fitrat nurini ustiga bo'lgan nur bo'ladi nurun ala nur ya'ni bu odamni o'zi qalbida nuri bor tirik odam u shundoq ham o'zi bilib yuborman deb turibdi qur'on kelgandan keyin aynan o'sha bilgan narsasini tasdiqi bo'lib qolganday bo'ladi mana bu narsa ular haqida aytilgan kishilarni vasfi ilm berilgan odamlar ular sizga nozil qilgan narsani robbigizdan nozil bo'lgan narsani u haq deb ko'radi ya'ni ilm berilgan ahli kitob odamlar ularni ichidagi mo'minlari ular rasulullohga nozil bo'lgan narsani haqligini ko'radi o'zi shundoq ham rasulullohni haqligini oldin ham bilardi ular oldin ham bilardi endi rasululloh kelganlaridan keyin aynan mana shu deydi keyin ya'ni nurun ala nur bo'ladi bu ularni haqida alloh taolo aytadiki olloh olloh osmonlar va yerni nuri ollohni nurini misoli xuddiki masal bir mishkot bor mishkot nima devordagi tokcha chiroq qo'yiladigan mishkot unda chiroq turibdi chiroq shishani ichida shisha go'yoki durlik yulduz kabi u na sharqiy na g'arbiy bo'lmagan muborak zaytun daraxtini yog'idan yonadi uni yog'ini o'zi yoritib yuboraman deydi agar unga olov tegmasa ham nur ustiga nur bo'lyapti ya'ni qalbni nuri bu bubiz e, hozir az yana ozroq alloh taolo o'zini nuriga xohlagan kisini hidoyatlaydi buni alloh subhana a taolo zarbul masal qilyaptiki mo'minni qalbiga mo'minni qalbini xuddiki bir tokchada turgan chiroqqa o'xshatyapti u chiroq shishadan ichida zaytun yog'i bor zaytun yog'i bilan yonadi u zaytun yog'i shunchalik tiniqki qorong'u uyni yoritaman deb turibdi tiniqligidan hali unga olov kelmasdan turib agar olov kelsa nurun ala nur bo'ladi nur ustiga nur o'zi yoritaman deb turgan joyida o'zi yoritib yuborman deb turgan joyida unga olov kelsa nur ustiga nur bo'ladi mana bu mo'min kishini qalbi go'yoki mo'min kishi hali vahiy nuri kelmasdan turib haqni ko'radigan bo'lib turibdi agar vahiy kelsa xuddiki haligi yog'ni ustiga olov kelganday nurun ala nur bo'ladi ya'ni bu fitrat bu mo'min kishini qalbidagi fitrat o'zi shundoq ham masalan zinoni haromligi yomonligini o'g'irliq yomonligini alloh taologa ibodat qilish kerakligi bizni yaratgan zot bor u bizga rizq berib turibdi degan narsalarni o'zi fitrat bilib turadi o'zi keyin olloh uni qur'onda eslatib kelib yaaku oyati kelgandan keyin yo'q biz o'zi shundoq deb o'ylardik o'zi biz, biz buni yani ana shunday bo'lishi kerak deb qabul qiladi bu, bu nima degani nurun ala nur degani masal bu xuddi shunday hozir aytilganday qalbi bor odam shunaqa bo'ladi qalbi bor odam haqni shundoq o'zi qabul qiladi mana bu narsa fitrat nuri vahiy nurini ustiga bo'lyapti mana bu narsa ya'ni tushunadigan tirik qalb sohibini holati xuddi shunday bo'ladi ibnqoyim aytadilarki bu oyat o'z ichiga olgan sirlar va degan kitobda buni keltirganmiz qalb sohibi o'zini qalbi bilan qur'on ma'nolarini o'rtasini jamlaydi jamlaydida o'sha ma'nolarni go'yoki qalbiga yozilib qo'yilganday topadi u xuddiki endi shunday yoddan o'qiyotganday bo'ladi ya'ni o'zi qur'on ma'nolarini eshitgan paytda qalbiga qarasa qalbida yozib qo'yilgan ekan u shunchalik darajada u keyin o'qiyveradi qalbidagi narsani o'qib berayotganday bo'ladi yoddan ya'ni xuddiki bu o'sha yoritaman deb turgan narsa tashqaridan olov kelgan paytda birga qo'shilgandan keyin nurun ala nur bo'lgani kabi odamlardan endi to'la iste'dodli bo'lmaydigan qalbi eslab qoluvchi bo'lmaydigan hayoti komil bo'lmaganlari bor mana bunday odam endi uning uchun haq bilan botilni o'rtasini ajratadigan bir shohid kerak bo'ladi u odamga guvoh kerak bo'ladi va qalbini nimasi hayoti va nuri va fitratini zakovati haligi eslab qoladigan tirik qalb sohibini darajasiga yetib bormagan bo'ladi ana endi bu odamni hidoyatini hosil bo'lishini yo'li yo'li nima qilish kerak unga ayufari' bu odam gapga quloq solishini tamoman ajratish kerak ya'ni av al qassama nima uchun av kelgani o'zi asli qalbi tirik bo'lgan odam limankanalau qalbun o'zi bo'ldi yetardi lekin unday bo'lmagan odam yoki bo'lmasa agar qalbi tirik bo'lmasa agar u kabi qalbi tirik bo'lmasa al qassam qilsin deganda av munosib ekanmi munosib emas ekanmi aynan o'sha avni o'rni munosib ekan yoki degan narsa demak bu odam o'sha nima qilish qilishi kerakqulog'ini kalomga qaratish -ke kerak qalbini taammul qilishga va u -uh, kalom haqida fikr yuritishga uni ma'nolarini tushunishga qaratish -ke kerak ana shu paytda buni haq ekanligini biladi bu odam birinchi odam qalbi tirik odam buni holati xuddiki unga da'vat qilinayotgan va unga xabar berilayotgan narsani ko'zi bilan ko'rgan odamday bo'ladi ya'ni qalbi tirik odam go'yoki ollohni gapini nima ko'zi bilan ko'rib turganday bo'ladi ikkinchisi xabar beruvchini sidqini rostgo'yligini bilgan va unga ishongan odamni holati lekin ko'zi bilan ko'rgan emas va aytganki menga xabari yetadi degan bu o'sha iymon maqomidagi odam bu birinchisi bo'lsa qalbi tirik odam ehson maqomidagi odam ehson maqomida ehsonni maqomini rasululloh nima deb tafsir qildilar antabuh ka annaka tarohu xuddi ko'rib turganingday dedi iymon maqomi ishongan odam ehson maqomichi ko'rib turgan odam ya'ni ko'rib turish kuchlimi yoki eshitib iş ishonish kuchlimi albatta ko'rib turish kuchli masalan hozir biz jannatga e, iymon keltirdik masalan do'zaxga iymon keltirdik lekin ko'zimiz bilan jannat do'zaxni ko'rsak hozirgi holatimiz boshqacha bo'ladimi yo'qmi ko'zimiz bilan agar ko'rsak jannat do'zaxni agar u boshqacha şey bo'ladi ko'z bilan ko'rish boshqacha şey baribir mana bu odam ilmul yaqinga yetib borib va qalbi undan aynul yaqin martabasiga chiqqan ya'ni birinchisi qalbi tirik odam va zak mana usi bo'lsa al qassam v shahid bo'lgan odam bunisi bo'lsa unda qat'iy tasdiq bor bihi kufr bu bilan kufr doirasidan islom doirasiga kirgan tasdiq bor qat'iy tasdiq ya'ni iymoni bor odam lekin u birinchi odamni darajasigacha yetmagan iymoni bor bo'lgan odam xabarga ishongan xuddi hozirgi holatdagi bizni iymonimizga o'xshaydi g'oyibga iymon keltirdik jannat bor do'zax bor farishtalar mezon sirot havuz masalan hammasiga iymon keltirdik qabr qabrdagi farishtalar so'rog'i o'lim bu narsalarga iymon keltirdik lekin u iymon keltirish qayerdayu ko'z bilan ko'rib turish qayerda demak mana shu ikkita holatga o'xshaydi oyatdagi limankanaqbun xuddiki ko'z bilan ko'rganday tirik qalb egasi bo'lgan odam ikkinchisi aqasm u fikrini joyiga qo'yib quloq solgan odam bu ikkalasi ham nimadan foydalanadi qurondan foydalanadigan shaxslar bular demak faaynul yaqin navan aynul yaqin ikki turli bo'ladi dunyoda bir turi bor va fil oxiratdagi turi bor dunyodagi hosil bo'lgan turini nisbati qalbga bo'lgan nisbati xuddiki ko'zga ko'rinib turgan shohid bo'lganiga o'xshaydi ya'ni qalbga bo'lgan nisbati kanii ilal ayni shohidni ko'zga nisbatiga o'xshaydi ya'ni shohid bo'lgan narsa ko'zga nisbati ya'ni ko'z bilan ko'ringan narsa qanday bo'ladi masalan dunyoda ammo payg'ambarlar g'oyib xabar bergan g'oyib bo'lsa u oxiratda ko'zlar bilan ko'riladi va dunyoda bo'lsa qalblar bilan ko'riladi fa ikkala martabada ham aynu yaqin ikkala martabada ham degani qalbnikida ham ko'znikida ham qalbnikida ham ko'znikida ham aynul yaqin dunyodagi aynul yaqin shunday bo'ladi ya'ni jahim summa yaqin ya'ni bu yerda hozir ilmul yaqin bor aynul yaqin bor keyin haqqul yaqin bor hozir mo'minlarni iymoni qanaqa yaqinda bo'lsa agar mo'min ilmul yaqinda bo'ladi ilmul yaqin aniq bilamiz masalan do'zax bor jannat bor aniq bilamiz lekin o'sha bilishimiz ko'z bilan ko'rgandaymi yoki pastroqmi u aniq hamma aytadi pastroq baribir ko'z bilan ko'rish boshqacha ali roziyallohu anhu aytgan ekan agar menga jannat va do'zax ko'rsatib qo'yilsa hozir ko'zimga iymonim ziyoda bo'lmaydi degan ekan ya'ni bu nima degani bu iymon qanaqa bo'ldi degani aynul yaqin bo'ldi u kishida degani aynul yaqin endi kirsa agar borib odam jannatga bu nima bo'ladi haqqul yaqin bo'ladi ko'z bilan ko'rsa aynul yaqin agar borib haqiqatda u yerda yashab ko'rsa haqqul yaqin eshitib ishonsa nima bo'ladi ilmul yaqin bo'ladi bu dunyodagi aynul yaqin xuddi shunday hozir aytganimizdek dunyoda ko'z bilan ko'rinayotgan narsa dunyoda hosil bo'lgan narsani qalbga nisbati deyapti ilal ayni shohidni xuddi ko'zga bo'lgan nisbatiga o'xshaydi ya'ni ko'z bilan ko'rilganga nisbat beriladigan narsaday xuddi dunyoni o'zida masalan hozir dunyoda aynul yaqin bo'lmasa ali roziyallohu anhuni iymoni aynul yaqin bo'ldi desak masalan aynul yaqin bo'ldi deydiki go'yoki ko'z bilan ko'rib turilganday o'sha shohid shunchalikki u kishini ko'ziga ko'rsatib qo'yilganday bo'ldida lekin oxiratda bo'layotgan bo'lsa u ko'z bilan ko'riladi qalb bilan ham ko'riladi hammasi bo'ladi u yerda oxiratda jamlanadi oxiratdagi narsalar dunyodagi aynul yaqin ko'p masalan hozir masalan amerika degan davlat bor to'g'rimi hozir bizga ilmul yaqinmi aynul yaqinmi haqqul yaqinmi aynul yaqin desak bo'lmaydimi aynul yaqin kinolarda nimalarda ko'rganmizku masalan telefonlarda mana odamlar kelyapti samolyotdan ko'rsa ham aynul yaqin, yaqin. yaqin bo'ladi yoki hozir uni masalan nimasini ko'rsak videolarni ko'ryapmiz ko'z bilan ko'ryapmizda baribir aynul yaqin bo'lgan bizga haqqul yaqin bo'lsa unga borish kerak yoki kaba masalan mana kaba masalan aynul yaqinmi ilmul yaqinmi desak aynul yaqin hamma odam ko'rgan kabani hamma odam ko'rgan lekin ba'zi odam umuman ko'rmagan odam bo'lsa umuman televizorda ham ko'rmagan hech rasmini ham ko'rmagan odam u odam uchun kaba nima ilmul yaqin borib bunday uzoqdan qarasa aynul yaqin borib kabani shunday ushlasa yaqin bo'ladi shunday vaq jama sura bu sura iymon usullaridan yetarli bo'lgan narsani shifo beradigan va bu uh, ahli kalomni gaplaridan behojat qiladigan va ahli maqulni ma'qullardan ahli ma'qul o'sha aql bilan unday bo'lsa bunday bo'ladi bunday bo'lsa bunday bo'ladi deb uh, falsafaga o'tayotganlarni falsafasidan behojat qilayotgan narsalarni aytib o'tdi o'zi qur'on chunki bu qur'on hayotni boshlanishini isbotini ham va oxiratni isbotini tavhid nubuvat maloykalarga iymon keltirishni o'z ichiga olyapti va odamlarni halok bo'ladigan baxtsiz yoki najot topadigan baxtli odamga ikkiga bo'linishini o'z ichiga olyapti va mana shu suradada ya'ni o'sha qof surasi haqida aytyaptida hozir ya'ni oqatjamat jamoat sura so'radi bu qof surasini aytyapti qof surasidan olinadigan foydalar haqiqatdan surani agar boshidan oxirigacha o'qib qarasak butun o'sha mabda va ma'ad hammasi bor mabda degani odamlarni boshlanishi qayerdan boshlandi yeru osmonlarni olloh yaratish bilan boshlandi va odamlar qayerga boradi oxiri odamlar e, ikkiga bo'linib ketishi jannat va do'zax ashoblariga bo'linib ketishi maloyikalar ni o'z ichiga olyapti va tadommanatisb sifatil kamalilla alloh azza va jalla uchun kamol sifatlarini isbotini o'z ichiga olyapti va alloh taoloni kamoliga zid bo'ladigan noqisliklar va ayblardan allohni poklashni o'z ichiga olgan va unda kichik va katta bo'lgan ikkita qiyomatni ham zikr qilgan kichik qiyomat nima o'lim katta qiyomat qiyomat ya'ni ikkalasini ham surada muborak surada ikkovsi ham kelgan e, va ikkita olam ham kelgan katta olam kichina olam ya'ni kichik olam dunyo olami katta olam oxirat olami va unda insonni yaratilishi vafot etishi va qayta tirilishi haqida gapirgan va o'lgan paytda va qiyomatga borgan paytdagi insonni holini aytgan va alloh olloh va taolo uni hamma tomondan qamrab o'rab egallab turganligini aytgan hattoki insonni ichidagi vasvasalarini ham olloh bilishini aytgan va unga farishtalar uni har bir gapirayotgan gapini har bir labzini uni hisob kitob qilib turadigan farishtalarni qo'yib qo'yganligini aytgan va annahu va u odam olloh taologa qiyomat kuni yo'liqajakligini va va u odamni uni ollohni oldiga haydab kelayotgan bir haydab keluvchisi bor va uni oldida guvoh bo'layotgan guvohlari bilan keladi ya'ni inson ham farishtalar tarafidan haydab olib kelinadi ham guvohlari keladi u bilan birga guvoh o'tayotgan guvohlar keladi agar faida agarhaligi olib keluvchi farishta uni olib kelsa insonni ollohni oldiga olib kelsa atid degani hozir deganida yani tayyor mana meni oldimda tayyor qildim olib keldim deydi ya'ni mana bu sen olib kel deb buyurgan kishingni men olib keldim deydi allohga shunda -ke. olib kelgan paytida unga aytilinadiki alqiya fi anid jahannamga har bir sarkash kofirni jahannamga uloqtiringlar deydi bu tafsirlarda alqiyani tafsirida ixtiloflar bor mufassirlar alqiyadagi domir kimga qaytadi deb ba'zilar o'sha alqiyadagi domir uni olib kelgan farishta bilan guvoh ikkovsiga aytyapti bu yerda ikkovlaring shunday bittasi guvoh bittasi olib keldiku bo'ldi buni uloqtirib yuboringlar buni do'zaxga deb ikkovsiga bo'lgan buyruq zohir shuni ko'rsatadi yana ba'zi mufassillar aytishgan ekanki alqiyadagi o'sha domir arab uslubida chiqqan bu ikki kishiga xitob qilinadi aslida bu buyruq mutlaq buyruq deydi masalan bizni urfimizda jam qilib aytadi borlaring kellaring deb gapiradi masalan uh, jam qilib gapiradi bir kishiga ham kerak bo'lsa jam qilib gapiradi xitob o'zi umuman umumiy xitob bu o'shanaqa ham degan ya'ni bunda arab nima qurtubiy ko'p arab she'rlarini aytgan o'sha she'rlarni o'qib guvohi bu bo'lasizki arab uslubida ikki kishiga bo'lgan kitobni shoir aytaveradi ikkoving qarasang ikkoving ko'rsang deb ya'ni yerda ikki kishi yo'q o'zi aslida bir kishi lekin ikki kishiga aytilinadi o'shanday bir uslub bo'lishi ham şey mumkin allohu alam lekin zohirida ikki kishi degani alqiya degani uloqtiringlar <laughs> degani bittasi o'sha <laughs> guvoh bittasi haligi odamni olib kelgan haydab olib kelgan farishta sulton xuddiki jinoyatchi kishi sultonni hozirligi ya'ni huzuriga olib kelingani kabi unga aytiladiki bu palonchani mana olib keldim deyilsa unga aytadiki uni qamoqqa olib boringlar <laughs> unga haqli bo'ladigan darajada uni azoblanglar deb buyruq berganidek berganidey bu odamni ham allohni oldiga olib kelinganda mana shu buyruq beriladi deyapti o'ylab qarang qanday bu muborak sura ochiqchasiga dalolat qilyaptiki alloh va taolo mana bu jasadni aynan o'zini itoat qilgan bo'ladimi osiy bo'lgan bo'ladimi uni ayni o'zini tiriltiradi va unga ne'mat beradi va unga azob beradi xuddiki iymon keltirgan ruhni ayni o'ziga ne'mat bergani kabi va kofir bo'lgan ruhni ayni o'ziga azob bergan ekan ya'ni ayni o'zi deganda nimaga e'tibor berilyapti boshqa ruh emas boshqa jasad emas boshqa ruh aynan shu odam masalan hozir falonchi odam bo'lsa shu odam ertaga qabrda shu odam tiriltiriladi qiyomat kunda shu odam javobgar bo'ladi jannatga yo shu odam kiradi yo do'zaxga shu odam kiradi ya'ni boshqa odam emas u boshqa odamga aylanib qolmaydi u bu odam yo'qolib ketdi o'rniga boshqa odam keldi desa u hikmatsiz narsa bo'lib qoladida bu alloh subhanava taolo ba'zi narsalarni mangulik uchun yaratgan masalan jannat mangulik uchun yaratilgan to'zax arsh qalam lavhul mahfuz shu jumladan inson ham inson mangulik uchun yaratilgan ya'ni bu dunyodagi narsalar foniylik uchun yaratilganyoki odamlar o'lib ketadi bu dunyodagibiz bu yer ustidagi hamma narsani taqir tuproq qilamiz yo'q qilamiz dedi dunyodagi yaratilgan boylik hamma narsa yo'q bo'lib ketadi illo odamlar ruhlar o'sha şey qiyomat maydonida maqsadgohda yalang'och holatda onasidan tug'ilganday shunday tiriltiriladi va keyin ular boshqa olam boshqa hayotda yashaydi keyin ayni shu odamlarni o'zi ammo dunyodagi narsalar mata bo'lib qolib ketdi hamma narsa foydalangan odam foydalandi buni yo yaxshilikka yo yomonlikka foydalandi bu qolib ketdi inson mangulik uchun yaratilgan inson bo'ldi yaratildim bu odam yo'q qilmaydi endi bu odam qabrga o'tadi qabrdan keyin e, maqsargohda tiriladi undan keyin hisob kitob undan keyin yo jannat yo do'zax shu odam shu odam oyat mana shunga dalolat qilyapti hozir ya'ni bu odamnidan boshqasi emas alloh emasalloh va taolo bu ruhlardan boshqa bir ruhlarni yaratib unga ne'mat beradi degani emas bu va unga azob beradi degani emas bu bu gapni payg'ambarlar xabar bergan qiyomatni bilmagan odam gapirgan gaplar bular bunaqangi gap ya'ni boshqa ruhni yaratadi boshqa jasadni qiladi deganlar payg'ambarlar xabar bergan oxirat haqida umuman ilmi yo'q odam bu odambu odamlar davo qiladiki alloh subhanauva taolo mana badan, bu ta badanlardan boshqa hamma tomondan boshqacha bo'lgan bir badanni olloh yaratadi ne'mat bilan azob o'shanga bo'ladi bu badanlar turpoqqa chirib yo'qib ketadi bu badanlar alloh taolo unga boshqacha bir badanlar beradi deydi va ruh ruh bo'lsa ularni tushunchasida badanni arazlaridan bir araz ya'ni badanga berilayotgan bir chetdan kelib qo'shilayotgan sifat xuddiki rangga o'xshagan badanni rangi bir qarasangiz oq bo'lishi mumkin bir obtovda yurib kelsa qop qora bo'lib qoladi masalan qo'rqqan paytda sap sariq bo'lib ketadi achchiq' chiqqan paytda qip qizil bo'lib ketadi bu araz bu'lad o'sha rangi araz bo'lyapti ruh ham odamga kelib qo'shilayotgan ketayotgan kelayotgan narsa insonni badani bo'layotgan bo'lsa o'sha hozirgi badanimiz yo'q bo'lib ketib o'rniga boshqa bir umuman boshqacha badanlar keladi deydi u odamlar bu yolg'on gap bu qur'on dalolat qilyaptiki mana shu bizni qo'llarimiz mana shu oyoqlarimiz ertaga guvoh o'tadi mana shu boshqa narsa emas bu bu mayli shakli katta qilinishi mumkin masalan yoki kichkina qilinishi mumkin xabarlarda k还是... kelgani kabi ba'zi odamlarni shakli uhud tog'idey qilib qo'yiladi ba'zilar mitta zarrachaday oyoqni tagida qolib ketadi mutakabbirlar oyoq osti bo'lib un su yoqqa o'tsa ham bosib o'tib ketadi bu yoqqa ham bosib o'tib ketadi deb lekin o'sha o'sha odam uni shakli katta kichik bo'lishidan qat'iy nazar o'sha o'sha bo'ladi ular aytadiki o'sha adashgan odamlar alloh taolo mana ruhdan boshqa ruhni yaratadi bu bo badandan boshqa badanni yaratadi deydi bu butun payg'ambarlar ittifoq qilgan qur'on va sunnat unga dalolat qilgan va barcha boshqa kitoblar qur'ondan boshqa ilohiy kitoblar dalolat qilgan bilgan narsaga nima teskari gap bu bu boshqa badan bo'ladi boshqaroq bo'ladi deyish mana bu haqiqatda olganda qiyomatni inkor qilish degani bu boshqacha bo'ladi desak va va qiyomatni inkor qilgan qiyomat yo'q degan yolg'onga chiqargan odamlarni gapiga muvofiq kelish degani bu boshqacha bo'ladi degani chunki ular alloh taoloni jasadlarni yaratishiga qudratini inkor qilmagan ular ya'ni gayra, bu jismlardan boshqa jismlarni yaratishga qudratini inkor qilmagan olloh o'sha ularni azoblaydi va ne'matlaydigan boshqa jismlarni yaratishga qudratini inkor qilmagan ya'ni qiyomatni yo'q degan odamlar qiyomatni yo'q degan odamlar masalan hozir biz yashayapmiz bizni olloh yaratdi biz, biz uyerda o'lganimizdan keyin bizni o'rnimizga boshqa bir jasad boshqa odamlarni olloh yaratadimi yerda kopirlar shuni inkor qilganmi buni inkor qilmagan ya'ni inson o'lgandan keyin yana boshqacha insonlar chiqaverishi boshqa boshqa insonlar chiqaverishi va bunga ollohni qudrati bormi desa bor bunga tan olgan ular nimani inkor qilgan ayni mana shu odamni o'zi o'lgandan keyin qanday qilib turib shu odamni o'zini tuproqdan olloh qaytadan tiriltirib oladi buni inkor qilgan ular va aynan o'sha odamni o'zini qur'on ana o'shalargaqa raddiya berib mana shu tushunchani to'g'irlash uchun keldi ya'ni aynan seni o'zingni tiriltiradi ya'ni rasulullohga aytganku nimani ushlab titilib ketgan suyakni olib shuni ham alloh taolo tiriltiradimi desa tiriltiradi seni ham tiriltirib do'zaxga tiqadi seni allohdegan aynan seni olloh tiriltirib do'zaxga tiqadi deganlar ular qanday qilib buni inkor qilsin ular inson turini ko'rib turibdi y shayn şey badashay şey, ya'ni birin ketin yaratilayotganligini har vaqtda olloh subhanava taolo alohida jasadlar ruhlarni yaratyapti o'tib ketgan tugab ketgan jismlardan boshqa masalan odam alayhissalomdan beri hozirgacha qancha ruhlar qancha jasadlarni yer ko'rdi masalan buni kofirlar inkor qiladimi buni yo'q odam alayhissalom degan o'tmagan ibrohim o'tmagan nuh o'tmagan deb inkor qilmaydi ular u ot qavmi masalan samud qavmi ota bobolari ularni masalan o'zlari ko'rgan ko'zini oldida masalan ota bobolari o'lib qabrda chirib ketdi ular ko'rib turibdi ular tugab ketyapti o'rniga boshqa boshqa odamlar kelyapti buni hech aqlli odam inkor qilayotgan narsa emas bu <fukula> endi ular ko'z bilan ko'rib turgan narsadan qanday ajablanadi ular bu ajablanayotgan narsa emas ya'ni kofirlar buni inkor qilgan emas edi bular uni tan olardi bu narsani va innama taajjabu ular inkor qilgan ajablangan narsa nimada ularni ayni o'zlari ularni o'sha o'ha ya'ni chirish ularni titib tashlagandan keyin va suyak va kukunga aylanganlardan keyin ularni ayni o'zini qaytadan qilishiga ajablangan ular qanday qilib turib tirilamiz biz degan va ular ajablanganki ularni o'zlari jazo uchun tiriltiriladigan bo'lishiga ajablangan shu ajablangan degani inkor qilgan ma'nosidada ya'ni ajablanish degani bu yerda inkor qilish ma'nosida shuning uchun ham aytishganki aiza mitna vakunna turo agar biz o'lsak va suyak va tuproqqa aylanib ketsak ainna ama biz qaytadan tirilamizmi tiriltirilamizmi degan ya'ni bu savolmi yo inkormi bu savol ya'ni savol inkor ma'nosida qanaqasiga tiriladi bu hech bo'lmagan gap bu deganida bu va aytishganki bu juda ham bo'lmaydigan qaytish bu baid degani ya'ni mumkin emas degan ma'noda bu uzoq gap bu gaping deydiku o'zimizda ham inkor qilmoqchi bo'lganda sen mendan qarzdorsan desa he qayoqdagi gaplar gapiryapti bu deydiku qayoqdagi gaplarni gapiryapti ya'ni bu degani hech qanaqangi sendan qarz emasman degani ro baid degani bu juda uzoq bo'lmaydigan bir qaytish bu deydi haqiqatdan uzoq bo'lgan gap degani agarda jazo u bundan boshqa jismlar uchun bo'lganda edi bu qayta tirilish va roja deyilmasdi qaytarilish deyilmaydi u yangitdan paydo qilaversa u qaytish deyilmaydida o'tgan odam o'tib ketib yangisi kelaversa u qaytarish degani emas bu balki bu ibtido bo'ladi yangi boshlash bo'ladi bu olloh taoloni mana bu so'zida ularni yer ulardan qancha qancha kamaytirayotganligini biz bilyapmiz degan gapini ma'nosi qolmaydi bu yerda degan gapda mana bir aytarli foyda qolmay qoladi ya'ni bu gap nima uchun aytilgan o'zi alloh taolo nimani isbotlash uchun aytdi yer ularni jasadini kamaytirgan narsani bilyapmiz degani olloh taoloni ilmida sobit ekanki yer odamni jasadidan qanchasini kamaytirib boryapti masalan uch kundan keyin nima bo'ladi bir haftadan keyin nima bo'ladi yigirma kun qirq kun bir yil o'n yil yuz yilda jasad nima bo'lib ketdi tuproq ketdi o'sha tuproqlar u yoqqa bu yoqqa ketdi hammasini bilib turibmiz deyapti ya'ni bilib turibmiz degani bularni joy joyiga tayyorlab yana o'sha joydan chiqarishga biz qodirmiz bu degani qayta tirilish degani bu ana shuni isbotlash uchun aytyapti olloh buni bunda katta foyda qolmay ma'no qolmay qoladi agar unday demasak alloh subhanava taolo bu gapni bir taqdiriy bir keltirilishi mumkin bo'lgan savolga javob tarzda keltirdi vah u savol shuki annah u annahmana bu yerga aralashib ketgan va boshqa unsurlarga aylanib ketgan tuproqu boshqa narsalarga aylanib ketgan mana bu juzlarni ya'ni bir ajralib bo'lmay la ya'ni ajratib bo'lmaydigan darajada bo'lib ketgan narsalarni e, ajratadi deganda olloh subhanava taolo xabar beryaptiki annahu ard yer ularni qancha go'shtlarini kamaytiryapti suyaklarini ularni tuklarini kamaytiryapti bilyapmiz biz buni va u xuddiki mana shu juzlarni bilgani kabi alloh taolo uni hosil qilishga va uni tarqalib titilib ketgandan keyin jamlashga va uni yangi xalq ko'rinishida uni yana qaytadan odam shakliga keltirishga qodir ekanligini xabar beryapti alloh va taolo qiyomatni isbotlaydi o'zini komil ilmini aytish bilan va qudratini aytish bilan va komil hikmatini aytish bilan qiyomatni nima qiladi isbotlaydi chunki qiyomatni inkor qiluvchilarni shubhalarini hammasi uchta turga qaytadi tegishli bo'ladi birinchisi ularni juzlari yer juzlari bilan aralashib ketishi shu darajadaki bu ajralmaydigan darajada undan bir shaxsni şahsı, boshqa shaxsdan ajratishi hosil bo'lmaydigan darajada aralashib ketishi hozir masalan odamlar o'lib ketgan odamlar hammasi tuproq tagidami hammasi tuproq tagida kim ajratib bera oladi ular tuproq tagidan bu paloncha edi bu pistoncha edi masalan tuproq bo'lib ketgan bo'lsa bu palonchini no tuprog'i mana bu palonchini no tuprog'i deb uh, kim ajratib bera oladi yani, umar hayyomni bir nimasi bo'lardi she'ri bozorda bir kulol ko'rsatib hunar bir parcha loyni pishitib tepar loy ingrab aytadi hoy sekinroq tep men ham kulol edim sendek birodar ya'ni u ham men senga o'xshagan bir kun kulol edim endi sen bo'lsa meni loy qilib turib ustimdan tepyapsan deydi o'sha odam qanday biladi uni tuproq palonchi kulol edi bu degan tuproqni qanday ajratadi odam mana bu narsada bu birinchisi inkor qilish nimadan bo'lyaptiki odam tuproqqa aralashib ketgandan keyin buni ajratib bo'lmay qoladi degan narsa bu birinchi zalolatni birinchi asosi bu ikkinchisi anal qudrat l ikkinchisi bu narsani ajratishga qudrat yo'q ya'ni hech kimni qo'lidan kelmaydi bu allohni qudrati yetmaydi bunga tuproqqa aralashib ketgandan keyin ollohni qudrati yetmaydi bular ollohni tanimagan odamlar o'sha şey ollohni qudrati yetmaydi degan kallalar isbotlayaptiki bizni olloh yaratgan deb a deken, Asine, seni alloh taolo bir tomchi suvdan shunday yaratgan bo'lsa shu holatga komil gapiradigan aql qiladigan shuncha tiling uzun odam paydo bo'lding mana shuni nahot tuproqdan seni qaytadan olmaydimi ya'ni shuning uchun ham alloh taolo odamlarni inkor qilib turgan joyida avval yaratgan narsada bilan eslatdi ya'ni ular desa olloh nima dedi de, qul avval nima <laughs> ansha aha birinchi martada kim paydo qilgan bo'lsa o'sha zot tiriltiradi alim deb ilmda aytyapti bu birinchi nimaga raddiya alim birinchi shubhaga javob ikkinchisi qodirmas deganiga mana bu buollohni qudrati yetadi degan bu ham ollohni ilmini isbotlaydi ham ollohni qudratini isbotlaydi ikkinchi shubha bu uchinchisi bu narsani qayta tiriltirishda foyda yo'q deydi balki hikmat taqozo qiladiki bu insoniy turni bittasidan keyin bitta bo'lib birin ketin xuddi mana shunday abadiy ketaversin deydi ya'ni bu buyoqda odamlar <laughs> kelsin yashasin aqlni qarang yashasin oltmish yil yetmish yil sakson yil yuz yil yashasin qilgan ishini qilsin savob qiladimi gunoh qiladimi o'lsinda uni o'rniga boshqa odamlar kelsin ular ham xuddi yashasinda o'lsinda uni o'rniga boshqa odamlar kelsin unday bo'layotgan bo'lsa bu hayotda nima manfaat qoladi qiyomatda nima manfaat jannatga kim kiradi do'zaxga kim kiradi va nima uchun kiradi ya'ni bu bu narsada hech da, -a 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 -de -de. bir hikmat qolmay qoladi ular o'ylayaptiki hikmat odamni qayta tiriltirishda hikmat yo'q deb o'ylaydi aslida butkul hikmat qayta tiriltirishda emasmi odamlarni hammasi qilgan aytgan gapiga javob berishi hikmat aynin hikmatemasmi qachon bir avlod o'lsa uni o'rniga jilun xolafauar boshqa bir avlod uni o'rniga keladi ammo insoniy turda hammasini o'ldirib keyin mana shundan keyin hammasini tiriltirishda bu ishda işte hikmat yo'q deydi bu o'sha zalolatni işte uchta shubhasi birinchisi bu odamni juzlari tuproqlarga aralashib ketgandan keyin uni ajratib bo'lmaydigan darajada bo'lib qolishi va ikkinchisi bu ajratishga hech kimda qudrat yo'qligi olloh ajratolmaydi buni deyishi uchinchisi nima foydasi bor buni deyish hikmatsiz bu ish deyish qur'onga qarasangiz ana yani shu javob mana yani shu uchta narsani nima ne qilib keladi uchta shubhani ketkazib keladi fajad barohiult qur'onda qiyomatni hujjatlari mana shu uchta usulni ustiga qurilib keldi birinchisi olloh subhana va taoloni ilmi komilligini isboti keldi ya'ni alloh taolo biladi ya'niqdtanqusul ardu minum degani aynan ilmni isbotlab kelyaptida hammasini biladi xuddiki mana bunday de degan odamni javobida aytgan ma suyaklar ular chirib ketgan hukm bo'lib ketgandan keyin bu suyaklarni kim tiriltiradi bu savol qanaqa savol nimani inkor qilyapti qayta <laughs> tirishga qudratni inkor qilyapti kim qiladi buni hech kim qilolmaydi buni deganda alloh taolo uni birinchi martada kim paydo qilgan bo'lsa o'sha zot uni tiriltiradi ya'ni ularga hozir birinchi martada kim paydo qilgan bo'lsa deganda ular tasdiqlaganmi yo'qmi birinchi martada kim uni paydo qilganligini ular tasdiqlagan narsasini inkor qilgan narsasiga dalil qilib keltiryapti seni yaratgan zot bir tomchi suvdan yo'qdan bor qildimi bu narsa juda yam qur'onda ko'p kelgan şey insonda shunaqa vaqt bo'lganmi hech nima emas payti ba, bormidi biz insonni imtihon qilish uchun mana shunday nutfadan yaratdik deyapti kim inkor qiladi buni qaysi kofir inkor qiladi buni inkor qilolmaydi masalan hozir masalan ellikka kirgan odamga ellik besh yil oldin sen qayerda eding bormiding seni zikring bormidi desa yo'q hozir masalan bizdan keyin keladigan qancha odamlar bor to'g'rimi hali qancha qancha masalan zabardast olimlar kelar yoki katta katta tog'ut fir'avnlar kelar ularni ismlarini hech bilmaymizku biz hech demak yo'qdan bor bo'ldingmi deyilyapti bizni ham yo'qdan bor bo'ldikmi mani demak shunchalik bor qilishga qodir bo'lgan zot nahot endi odam o'lgandan keyin qaytadan shu holatingga qaytar olmasa buni faqat va faqat inkor qilgan odam mukabara yo'l bilan inkor qilishi mumkin yo'q men ishonmayman baribir deyishdan boshqa narsa emas bu ammo aql yurg'izsa buni inkor hech nima yo'q yo'l yo'q u har bir xalqni biluvchi zot bu birinchi shubhaga javob avvalgisi ikkinchiga bu birinchiga ya'ni ilmni isbotlayaptiqiyomat albatta kelajak shundoq ekan ey rasululloh siz chiroyli nima qiling kechiring johillarni kofirlarni qo'yib bering ularni kechiring ya'ni qiyomat bor degani bu rasulullohga katta dalda bo'lyapti fl <fas> jamil ba'zi ulamolar buni jihod oyatlari bilan mansuh bo'lgan deyishadi ba'zi ulamolar yo'q bu mansuf bo'lmaydi jihod o'zini yo'liga jihod farz bo'ldi degani bo'ldi safh ketdi degani emasku jihod bo'lmagani bilan munofiqlarni holati qanday bo'lyapti qanchalik rasulullohga ozor bergan ular qanchalik ozor qanchalik gaplar gapirgan umuman mo'minman degan odamlar tarafidan qancha masalan odamga qanchalik ozor kelishi mumkin ya'ni jihod oyati bo'ldi degani bo'ldi endi safl jamil bu yoqqa o'tadi endi buyog'iga qilich endi degan narsani ishlatib bo'lmaydi odam hammasini demak bu o'zi ma'nosi fasfahi safal jamil qoladigan ya'ni muhkam oyat bo'lib qoladi allohu alam ba'zi ulamolar o'shanaqangi oyatlarni sayf oyatlari bilan mansuh bo'lgan deyishadi e, lekin mansuh emas bu chunki safful jamil baribir bari bari qiyomat kunigacha qoladotgan hukm bu ya'ni jihodni o'zini yo'li bor jihod qilinadigan shaxslar vaqtlar joylar bor lekin saffil jamilni o'rni bor sfi faqat va faqat saful jamil emas to'g'ri o'ng yuzimga ursalar chapini tutib turaman ko'ylagimni so'rsalar to'nim yechib beraman faqat shunday qilib yashamaymiz biz lekin joyi kelganda shunday qilishimiz kerak bo'ladi iloji yo'q bo'ladi bo'lmasa uyga kirgizmaydi robbing u yaratuvchi alim zot deyaptiqai ya'ni ilmni isbot qilyapti alloh taoloni qudrati xollaqdan o'zi qudrat chiqadi o'zi xollaqdan o'zi o'z o'zidan ichidan chiqayotgan narsa ham ilm chiqadi ham nima qudrat chunka qodir bo'lmasa dedi ulardan yer <laughs> qancha kamaytirishini biladi bu nimani isboti ilmni isboti bu endi u o'lgan odamlarni yer <laughs> qancha kamaytirayotganligini biz bilyapmiz buni agar <laughs> siz ilmiy isbotini ko'rsak agar <laughs> buni inson lol qolmay iloji yo'q hozir ya'ni inson qancha darajada haligi e, nimani ham aytiladiku birorta bir, bir daraxtni bargi tushmaydi illo olloh biladi bu daraxtni bargi tushishi degani daraxtni bargi qachon tushadi qurisa tushadi daraxtni bargi qurishni boshlaganda kislorod chiqarish to'xtaydi ya'ni daraxt o'ziga karbonat angi yutib kislorod chiqaradi bu chiqargan kislorodi vujudda yigirma bir foizni tashkil qiladi agar shu yigirma bir foizdan tushib ketsa ham bo'lmaydi chiqib ketsa ham bo'lmaydi agar yigirma bir foizdan chiqib ketsa kislorod ko'payib ketsa hamma joy yong'in bo'lib ketadi bitta olov yonsa bu o'chmaydi keyin hamma joy portlash yong'in bo'lib ketadi agar undan kamayib qolsa olov yonmaydi va o'ziga yarasha ya'ni bu yerda ko'p qonunlar o'zgarib ketadi mana shu yigirma bir foizni ushlab turayotgan narsa daraxtlarni barglari bu xuddiki mana shu idishni bir joyda bir balans chiziq chizilgan suv shu yerda turishi kerak yigirma bir foiz va Ma manadan uni iste'moli ochilgan teshigi ochilgan tushib ketyapti chunki odamlar kislorod yutyapti qancha qancha texnikalar boshqalar kislorodn kuydiryapti olovlar kislorod ketgan sari buyoqdan kislorod qo'shiladiku o'sha qo'shiladigan kislorodni nima chiqarib beryapti ko'k yashil narsalar yashil narsalar shu darajada kislorod chiqaradiki mana shu balansga teng bo'lib turadi bu orada qancha ming ming gektarlab o'rmonlar yonib ketyapti boshqa bo'lyapti lekin mana shu balans turibdi tushunyapsizmi o'sha bitta bargni qurigan joyi kislorod chiqarish to'xtaydi ya'ni bu qurib qurib oxiriga borganda kislorod chiqarish tamoman to'xtaydi keyin barg tushib ketadi olloh mana shuni hisobini olib turibdi degani hammasini buni hech qaysi apparat hech qanaqangi o'lchov bu buni olib berolmaydi bu balansda ushlab turolmaydi ya'ni buyoqdan masalan oddiy suvni masalan chiqarib qo'yib bu yoqdan tushirib qo'ysada o'shani balansda ushla desa masalan o'shani tasavvur qiling bu yoqdan suv chiqib ketyapti idishdan yoqdan tushyapti bir xil balansda turishi kerak qancha ilm kerak shu uchun masalan endi kislorodni hisoblab ko'ring bu yoqda kislorodni istehlokini ya'ni ishlatishni olingda unga o'rniga zapas to'ldirishni ayting yana endi u to'ldirayotgan narsani olloh qonun qilib qo'ydi bu buyoqdan kislorodni daraxtlar chiqarib beryapti insonlar hayvonlar uni yutyapti olov boshqa nimalar qancha qancha narsalar kislorodni yutibi mana shunday sirkulyatsiya bo'lyapti daraxtlar bo'lsa karbonat angidritni yutib kislorod qilib chiqarib beryapti mana bu narsa ya'ni bu olloh subhanau va taoloni ilmi oddiygina bitta oyatda masalan

qayga borib ollohga ko'rsatmay bu narsa qilasiz qur'on mana shuni isboti bilan kelar ekan ikkinchisi alloh taoloni qudratini komilligini isbotlashosmonlar va yerni yaratgan zot ularga o'xshaganini yaratishga qodir emasmi deganda bu savol qanaqa savol bu savol qodir qodi degani qanaqa savol bu sual ya qodir ya'ni masalan men sizga pul bersamda senga pul bermadimmi desam pul bermadim uni javobi nima bo'ladi javob berilmaydi bunga chunki fitriy savol bu fitriy savollarga javob berilmaydi fitriy savollarga ha ha to'g'ri yo yo to'g'ri deb turilaveradi مثلاً، أنا سينيمين تقمودم، سينيمين إيمز مودم مثل، يا تقيم سيس، يا إيمز جنسيس، بس إيمز بقى من، دي جواب بيرل ما يديكو مثلاً، بو سوال ب، وز سوال د، جواب بوز بلال، وش ناقص سوال الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم، وقوله بلا قادرين على أن نسوي بنانا،, إنسان بنانا أين الإنسان أوز بنانا هو أين أوز أوز شكل داينه، yaratilishiga ya'ni qiyomat kuni odamlar bo'lmasa bir birini qayerdan taniydi hamma bir xil nusxada bo'lib chiqib qolsa masalan ya'ni qiyomat kuni bir birini taniydiku haq olinadi boshqa bo'ladi ey palonchi sen do'zaxda kuyyapsan ekan bizda amri maruf nahiy munkar qilib yurardinu yu. nega sen do'zaxga tushib qolding deydiku odamlar kelib o'sha odam taniydi uni u aytadiki to'g'ri men amri maruf qilardim lekin o'zim aytgan narsani o'zim qilmasdim nahiy munkar qilardimda o'zim qaytargan narsamni o'zim qilaverardim deydi deganda o'shandai odam taniydimi odamlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar do'zaxni ko'rdim amr ibn luhayni ko'rdim ichaklari osilib tegirmonni atrofida eshak aylanganday jahannamda aylanib yurganligini ko'rdim taniyaptilar rasululloh o'shani amr ibn amriuha birinchi arab diyoriga o'sha tuyalarni olib kelib turib sohiba qilib olihalarni nomiga atavorishni olib kirgan odam bidatni olib kirgan odam biz u insonni barmoqlarini ham barkamol qilishga qodirmiz ya'ni barmoqlarda bu ulamolar o'shandan basma virosiyani oladi qo'l bilan nima qo'yishmasi borku o'sha e, narsa insonniki insonga o'xshamaydi birorta odamniki bir biriga o'xshamaydi biz o'sha narsalarni hammasini o'z uz o'zida joy joyiga qo'yamiz mana bu ham ya'ni ejazul ilmiyni qur'onni mo'jiz ekanliklarini bitta dalilini hozir aytyapti ulamolar shuni ho'p ذلك بأن الله هو الحق الله سبحانه وتعالى حق كان وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير الله أوليك لارد و الله تعالى هر نرسك قادر إكان لغن دائيا قل دليل بنرسة در شنو و يجبع سبحانه بين الأمرين الله تعالى اكتا اشتا جملة هم علم هم قدرت جملة بر آيات كما في قوله أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم bala va huval alim osmonlar va yerni yaratgan zot ularni mislini yaratishga qodir emasmi qodir bala va huval alim alim u ham allohni qudratini isbotlayapti ham yana nima allohni ilmini isbotlayapti ilm va qudrat uchinchi nimasi shubha shuhakamalu hikmat uchinchisi ollohni komil hikmati ya'ni birinchisi ilmni isbotlash ikkinchisi qudratni isbotlash uchinchisi nima hikmatni la'ibin biz osmonlar va yerni va o'rtalardagi narsani o'ynab yaratmadik dedi va alloh taolo aytdiki biz osmon va yerni va ular orasidagi narsani bekorga yaratmadik dedi va aytdiki ayahsabul insanu an inson behuda tashlab qo'yilaman shunchalik e, behudaga tashlab qo'yilaman deb o'ylaydimi dedi va qavlihi annama abatha sizlar o'ylaysizlarmi biz sizlarni bekordan bekorga yaratdik va sizlar bizga hech ham qaytarilmaymiz deb o'ylaysizlarmi fa haq podshoh bo'lgan zot bunaqangi narsalardan ulug' bo'lgan zot alloh subhanava taoloni oliyligi bunaqangi botil o'yin narsalarni qilishdan alloh taolo pok bo'lgan oliy zot yomon ishlarni qilib yuradigan odamlarni iymon keltirib solih amal qilgan odamlar kabi ularni hayotiyu mamotini bir xil qilamiz deb o'ylaydimi ular ularni bu qilgan hukmi bu o'ylagan o'yi bu fikri qanchalik yomon bo'ldi bu gap ya'ni bu ham sual ya'ni inkoriy bo'lyapti shunaqa deb o'ylaydimi ular aynan hozirgi mana demokratiya tuzumini nimasi shuda aqidasi ularda solih bilan fosiq bir xil yaxshi bilan yomon bir xil erkak bilan ayol bir xil kofir bilan mo'min bir xil bachchavoz bilan eng solih ibodatli bir halol pokiza odam bir xil ularni nazarida ya'ni olloh subhanaa va taolo aytyaptiki ularni bu aytgan gapi qanday ham yomon hech qachon yaxshi bilan yomon bir xil bo'lmaydi bu hech ham bir biriga barobar bo'lmaydigan narsa shuning uchun ham to'g'ri gap shuki qiyomatni haqligi shariat bilan birga aql bilan ham ma'lum o'zi ya'ni qiyomatni haqligi qayta tirilish kerakligini o'zi aqli bor odam buni isbotlaydigan narsa va alloh taoloni komilligi va allohni ism sifatlarini kamoli taqozo qiladi va shu narsani vojib qiladi qiyomat borligini va qiyomatda inkor qiluvchilar aytayotgan gapdan olloh pok xuddiki ollohni komilligi aybu nuqsonlardan poklangani kabi ya'ni alloh subhanava taolo biror <laughs> bir narsani behudaga bekorga hikmatsiz qiladigan zot emas umubhan keyin alloh subhanava taolo xabar beryaptiki qiyomatda inkor qilgan odamlar mana shu narsani inkor <laughs> qilgan odamlar <laughs> ular <laughs> haqni yolg'on degan paytida ularni ishlari chigal bo'lib ketdi fahum fi amri marij ya'ni qof surasini nimasida davom etyapmizda foydalarida ular <laughs> juda ham chigal ishda ya'ni gapirgan gaplari to'g'ri <toghye> kelmaydi bugun gapirgan gaplari ertaga to'g'ri kelmaydi emas hozir gapirgan gâpı, gapi bir biriga to'g'ri kelmaydi majlisni boshida boshlagan narsasi oxiriga to'g'ri kelmaydi bitta boshlagan jumlasi oxiriga to'g'ri kelmaydi fahum fi amri marij ya'ni ishi mana shunaqangi hamma tomondan muxtalid la yahsuluna minhu ala shay şey. undan hech bir narsaga hosil bo'lmaydigan holatda ya'ni olloh yo'q deydigan odamlar o'zlari ollohdan so'raydi olloh yo'q deydida de, ollohdan so'raydi ro'mol o'rama deydida o'lgandan keyin janozasini masjidga olib keladi sen ro'mol o'ramae namoz o'qishga qo'ymasa masjidga odamlarni qo'yishga qo'ymagan odam o'qishga o'ligini nimaga masjidga olib kelyapti erga fahum fi amri marij deysizda keyin bular bir chigal e, ishda işte. tushunib bo'lmaydigan bir gapi ikkinchi gapiga to'g'ri kelmaydi telva teskari keyin olloh taolo ushbu surada ularni yuqori olamga qarashga chaqirdi va uni qanday bino qilinganligi va uni balandligi uni ko'rkamligi chiroyliligi va juda ham xushbichimligi iltiam degani bir biriga mosligi quyoshu oyni harakati yulduzlar harakati qanday bir biriga mos darajada harakat qilyapti shularga qarashga chaqirdi keyin pastki olamga qarashga chaqirdi ya'ni surani mukammal o'qib chiqsa e, ya'ni arabcha tushunmaganlar agar shu surani o'zbekchasini bir o'qib chiqsa ham bu narsaga yaxshi bir guvoh bo'ladi bu nimasini shu qof surasini tafsirini kelasi darsgacha bir o'qib chiqsak juda yam yaxshi bo'lardi qof surasi chunki bu surani boshidan oxirigacha o'qib chiqib bir ikki marta ko'z yurgizsa keyin odam umumiy holatda nima haqida gap ketayotganligi yaxshi nima bo'ladi xulosa bo'ladida hozir pastki olamga qarashga chaqirdi u yerga alloh taolo ushbu surada mana osmonlarga qarashga chaqirdi undan keyin yerga qaranglar dedi kayfa qanday yerni alloh taolo tekis qilib qo'ydi ya'ni qulay bosot degani bunday keng qilib qo'ydi yashash uchun qulay qilib va uni undan iroda qilingan narsaga ya'ni keng tekis qilish bilan muhayyo qilib tayyor moslab qo'ydi uni tog'lar bilan mustahkamlab qo'ydi joylashtirib va unda foydalar tog'larda foydalarni qo'ydi tog'larda nafaqat tog'larni foydasi yerni sobit qilib turish balki tog'larda juda ham katta konlar bor taglarida katta katta tog' panoh odamlar uchun himoya joyi va u katta yomkislar vazifasini o'taydi yoqqan qorlar tog'larni ustida asralib turadida hech nimaga xalaqit bermaydigan bir chekka joyda tepada odamlar yashayotgan tekisliklarda emas agar qorlar mana shu biz yashayotgan joylarda jamlanib turganda bezor bo'lardik hammamiz qordan hayot bo'lmasdi sovib ketardi endi qarangki tog'larni ustida qorlar turadi buyoqda hayot gullar ochilgan hayot ketyapti kun isigan sari tepadan qorlardan suv erib bizga kelib kelib o'sha ekinlarimizni sug'oradi ichadigan suvimiz bo'ladi yana qish fasli bo'lgan paytda yana qorlar yog'ib yana yig'iladi bitta tog'ni qancha shamollarni qaytarishi suvlarga yomqis bo'lishi ichida qancha qancha konlarni saqlab turishi odamlarga bir panoh joy bo'lishi ya'ni juda katta foydasi bor eng katta foydasi o'zi asliy maqsad yerga pona bo'ldi dedi da alloh taolo d tog'larni yerga pona qildik yana bir qancha foydalari bor agar odam o'rgansa tog'ni foydalari degan kitob yozsa bo'ladi kerak bo'lsa ya'ni tog'lardan foydalar degan tog'dan maqsad va undagi foydalar deganda olloh bir fath qilganchalik miyangizga masalan ilm ochgan sari ko'p narsalar ochiladi o'ylab qarasa tog'dagi qancha qancha hikmatlar sir asrorlar ochiladi unda kerak bo'lsa uni kofirlarni o'zlari isbotlagan qancha qancha narsalar bor hozirgi kunda tog'lar haqida va yerda qancha chiroyli bir turlik o'simlik turlarini o'stirdi shakllari har xil ranglari o'lchamlari har xil foydalari har xil sifatlari har xil davo bo'ladigan o'tlar bunisi mana bu narsaga davo bo'ladi bunisi mana bu narsaga giyohlarni davo bo'lishi undagi xususiyatlar haqida gapirsangiz qancha qancha kitoblar yoziladi an endi tabobat haqida masalan bitta giyohni xislati haqida qancha qancha foydalari bor uni bilmay o'tib ketadi odamzod bir xil o'tlar bor uni masalan biz, biz ismini ham bilmaymiz uni oyog'imizni tagida tepalab o'tib ketamiz lekin o'sha o't davo bo'layotgan kasal bilan og'rib yurgan bo'lamiz <laughs> a shunaqa qiziq insonni hayoti mana bu narsalar insonga nima eslatma bular dedi ya'ni qof surasida shu narsalar haqida alloh taolo aytdi osmonga qarash haqida yer va undagi tog'laru bog'laru hamma narsaga qarashni aytib bu narsalar eslatma dedi tabsirotan va zikro dedida buni bu eslatish dediauu ya'ni agarda buni tavba qiluvchi banda buni tamil qilsa ya'ni nima va zikro likulli abdin munib dedi alloh taolo inobat qiluvchi allohga qaytuvchi va va tabassara biha tazakkara ma dallat alayhi va bu oyatlar dalolat qilgan narsalarda banda nasihat olsa qarasa Iı, bu payg'ambarlar xabar bergan tavhidu qiyomatlar haqidagi narsalarga qarasa inson uchun bu narsa panda nasihat bor f f awalen, bu narsalarga qaragan odam birinchidan ko'zi ochiladi ko'radi keyin ikkinchidan unda nima panda nasihat oladi tabassur degani bir narsani ko'ra bilish tazakkur degani panda nasihat olish ya'ni tasakkurni shunday tushuntiramizki masalan ertaga masalan bir joyga ovga boramiz baliq ovga boramiz deb kelishdikda de, ikkovimiz keyin falon joyda uchrashamiz dedi uchrashuvga borganimda sizni qo'lingizda qarmoqni ko'rdim meni qarmog'im qolib ketgan ekan o'sha paytda sizni qarmog'ingizni ko'rgan paytimda meni esimga keladimi qarmoq ana bu de, de peyde, de de, de, mi, tazakkur degani tazakkur xuddi shunday hayotdagi narsalarni ko'rgan paytda bizni yaratuvchini eslashimiz e o'lim bor e o'limga tayyorlanishimiz kerak yoki bitta yonimizda bir birodarimiz o'lib qolsa uni yuvib kafanlab qabrga borib qo'yishimizda bu narsalarni o'sha narsani ko'ra odam uchun tazakkur bor tazakkur degani i men ham ertaga shunday bo'lamanku men nimaga unutib qo'ydim men ertaga mana shuni yoniga kelaman yoki yoshim teng yoki yoshim meniki bunikidan ham oshib ketganku o'zi aslida degan narsani olish nima deyiladi tazakkur degani es panda nasihat olish eslatma olish va bu tazakkur tabassurni olish kimga nasib qiladi alloh taologa qalbi va a'zolari bilan qaytgan odamga ollohni istagan odamga bo'ladi ammo allohni istamagan qalbi ko'r odam o'libdimi palonchi desa ha o'libdida deb ketaveradi ha o'libdida deb oddiy narsa o'lishni a qilishi bir oddiy bir narsa bir tabiiy hodisa deganday o'sha narsalarni hamma narsani bir tabiiy hodisaga qanday qilib o'libdi deydi nima qilib o'libdi ha palonday ekan falon narsa bilan kasal ekan desa ha alhamdulillah bizda yo'q u kasallar endi unaqa kasallar yomon u bilan o'ladida odam deb ketaveradi xuddiki menda yo'q men o'lmayman degani odam undan panda nasihat olmaydi panda nasihat oladigan odam birinchi o'rinda ollohni istashi kerak oxiratga boraman ollohni qarshisida turaman degan odamga keyin bu foydalar chiqadi uni qur'on eslatadi keyin qof surasida Ta alloh taolo ularni rizqlarini moddasi haqida fikr qilishga chaqirdi o'zlarini ovqatlarini moddasi kiyimlari va minib yurgan ulovlari va bog'roqlari haqida fikr qilishga chaqirdi bu modda nima suv anzalahu alloh taolo osmondan tushirgan va unga baraka bergan suv ya'ni qof surasida Ta alloh taolo nima dedi suvga chaqirib ونزلنا من السماء ماء مباركا بقدر فأحيينا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتة كذلك الخروج قرسيز بن قريش هم سوشة ملاردة وهو الماء الذي أنزله من السماء وبارك فيها والله طلع أصبان لن شرقان ونجا حتى أنبت به جنات مختلفة الثمار hatto undan turli xil mevalari har xil bo'lgan bog'lar va mevalarni alloh taolo o'stirdiki mabayni asvat biriga qarasangiz oq ok, qora qizil sariq shirin nordon va mana shu o'rtasida shirin nordon va o'rtacha кислый сладкий deydiku o'zimizda ya'ni o'zbekchasi nima bo'ladi uni nordon chuchuk o'sha hmm. baynazalik degan shuni o'rtasidagi ma narsalar uni foydalari har xil va jinslari har xil bo'lishi bilan birga va bu bilan har xil donlarni alloh taolo o'stirdi har xil navlari har xil va manfaatlari har xil sifatlari har xil shakllari o'lchovlari har xil o'lchovlari har xilligi masalan tarvuzni qarangki bug'doyni donini qarang masalan apanni yong'og'i tagida yotib turib yong'oqqa qarab alloh taolo yang'oqni tarvuzday tarvuzday qilib qo'ymagan ekanda kichina kichina qilgan deb turganda bittasi kallasiga tushib ketganda tarvuzdey bo'lganda o'ldir ekan deganku miqdorlari h har xil yang'oqni shakli bor boshqa masalan oshqovoqninar shakli oshqovoqni yang'og'idek o'sib yetsa masalan u tushib ketsa bittan kallasiga keyin xurmoni alohida o'zini aytdi va deb alohida o'zini aytdi undagi o'sha ibrat o'rinlari va uni hech bir o'ylab ko'rgan odamga maxfiy bo'lmaydigan dalolat o'rinlarini aytdi va u bilan yer o'lgandan keyin tirilganligini aytdi va vaahyanahi baldata mayta dedida dedi mana shu narsalarni hammasi mana shu o'simliklaru bu narsalar suvdan paydo qilganligi qayta odamni chiqarishi xuddi shunaqa bo'ladi bu bizga bir marta emas har yili har faslda bo'lmayaptimi bu narsa bahorda yana qaytadan hayot boshlanadi kuzga borib turib xuddiki kuz fasli qarib qartaygan odamni ko'rinishi sarg'ayib qolgan ranglari o'chib ketgan e, hamma narsa qartayib qotgan holat shamol uchirgan keyin tuproqqa nima qilib turib buyog'i ketdi qor qoplaydi hamma narsa tinch qoladida bahorda yana kurtaklardan yana yam yashil hayot xuddi yosh bola emaklab hayotda ko'rayotgandek keyin borib turib u o'ladi yana qayta tirilishi mana shu narsa kazalikal xuruj dedi tamul qilgan odamga juda katta bir ibratlar bor allohu alam vaqtimiz Bahadığımız... ochib ketdi ancha sallallohu alhamdulillahi robbil alamin